Ko'zingizdan yosh chiqdimi ko'rib televizorda? Yarim soat, bir soat ham desam yig'ladim faqat. Nimaga yig'ladingiz? Xursand bo'lganimdan. Xursand, mana Xudo shundoq ne'matni berdi mana televizor chiqyapti. Xonzoda begim. Ha, bor. Ruxsonaga ashula aytib berdim sonra. Ha. Pog'on kimni bir ko'pda aytib berdim. Ha. Aytib beraymi? Aytib bering. Pog'on kim? Hey. Gardishi davron. Hey. Ayirdi sorimdan. Yog'ichi bor. G'am ko'p, ey senin bexabarsan ah zorimdan. Yashang. Bizga mana shu bobomdan o'tganda, bobomdan o'tgan, qondan o'tgan. Ko'rsat jamoling esimga tushdi. Ha. Ko'rsat jamoling Ha. janonalarga ishqida kuygan janonalarga ko'ngil qatliq rahmatlamarsan jonim tasadduq bechoralarga. Hey, yashang. Bobom juda katta hofiz bo'lgan Qashqadaryoda.